assalomu alaykum assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar qadrli uy bozor tv kanali oblachilari bugungi obyektimiz toshkent tumani kirovda joylashgan kattejный gоrоdok bu yo'l tomon uzgazdan kirib kelsanglar bo'ladi bu yo'l tomon olmazor ko'chadan kirib kelsanglar ham bo'ladi betonkadan 2-3 km chiqadi oxinoboida kelganingizda, shuni betonk bu yo'lda joylashgan mahallamiz uy egalari tomonidan 8 sotixli uchastkamiz sotilmoqda fasadini razmeri 20 metr u uyog'i 40 metr uzunlikka ega bo'lgan kattagina hovlimiz ichlari to'liq bitkazilgan yashashga tayyor kirasizlar yashaysizlar oltita xona plus xollardan iborat bo'lgan uyimizni egalar tomonidan ko'rsatib beramiz albatta videomizni oxirgacha ko'ringlar mana ko'ryapsizlar chiroyli mahallada joylashgan ko'chalar asfaltdan chiqqan Bismillahirrohmanirrohim deb bino ichiga kiramiz oldida agrodlari qilib qo'yilgan bu yerda archalar ekib qo'yilgan Bismillah mana hurmatli mijozlar bismillahi rohmani rohim deb hovli ichiga kirganimizda uzun bir darvozaxonamiz ta mashina sig'adi o'ng tomonimizda 4 ta xona plyus oshxona plyus holllari bilan qilingan obyektlarimiz bor va chap tomonimizda 2 ta xonali uyimiz sanuзелlari bilan qilingan to'liq remontdan chiqarilgan barcha xonalarimiz kirasizlar yashaysizlar bu yerda mana bitta o'tiradigan joy qilib qo'yilgan bu yoqga o'tsanglar ham katta hovlimiz hurmatli mijozlar 3 sotuvga uy qurilgan bo'lsa 5 sotuvga mana shunday kattagina огородi bor hovlimiz judayam katta kelajakda buyogi hovlning etak qismiga binolar qurib kengaytirib olsanglar ham bo'ladi hovli burchagida sanuзелlarimiz qilingan atrofi devorlar bilan o'ralgan buyoq tomondan ichki fasadining ko'rinishi mana shunday fasadga ega bo'lgan binomiz mana shunday remontdan chiqarib qo'yilgan ketdik azizlar bino ichlariga kirib sizlarga planirovka va remontlarni ko'rsatib beramiz bu binomizning tag qismida padval qismimiz joylashgan to'liq podval qilingan xonalarimiz bor foydalansanglar bo'ladi qani ketdik azizlar bismillahir rohmanir rohiym mana hurmatli mijozlar kirganimizda bu yoqda koridorimiz o'ng tomonimizda mehmonxonamiz voy remontini boplashibdi lekin borku havas qilsa arzigudek chiroyli нежный ремонтt pardalari mana shunday chiroyli mebellar qilingan hovliga va darvozaxonaga qaragan oynalari qilib qo'yilgan potalogini aytmaysizlarmi juda yam chiroyli patolog chiroyli bitta нежный lyustramiz handilimiz o'rnatilgan juda judayam chiroyli havas qilsa arziydi hop bu yeq tomonga o'tganimizda koridorimizda bitta hojatxona va bitta yuvinish xonasi rakinalari bilan qilib qo'yilgan kir yuvish mashinasi ham bor va yotoqxonamiz hurmatli mijozlar ko'chaga qaragan oynalar qilingan konditsionerlarimiz o'rnatilgan mana shunday shkaflari uyga juda yam yarashib turibdi potologini ajoyib bir shakl bilan bezatilgan demak kirganda darvozaxonadan kirganda chap tomondagi xonalarni ko'rib chiqdik endi o'ng tomonimizdagi binomizga sayr qilamiz azizlar kelinglar hurmatli mijozlar bu uylarimizda bu mahallamizda suv gaz svet kanalizatsiya internet deysizlarmi barcha kommuniкаtsиiyadan muammo yo'q ekan городской kanаlizatsiya ulangan ekan demak darvozaxonadan kirganimizda o'ng tomonimizda to'rtta xonali uyimiz va podval qismimiz joylashgan uy egalari bu podval qismimizda oshxonani foydalanishayotgan ekan olgan odam endi manimcha oshxonani tepaga olsa ham bo'ladi demak bu yoqga kirganimizda oshxonamiz bu yoqda o'tiradigan joylari oshxonada yeb bichishga ovqat tayyorlaydigan joyi bu yoqda ikkita uchta jami uchta xonasi qo'shimcha qilingan bu yoqda ham bitta bu yoqda ham ikkita xonasi va bu yoqda sanuzellar yuvinish xonalari qilib qo'yilgan ekan hurmatli mijozlar endi tepaga chiqamiz hurmatli mijozlar ketdik bu binomizga kirganimizda hurmatli mijozlar bu buyoq tomonda hol qismimiz juda judayam katta hol bu yumshoq mebellarimiz qilingan o'tirib televizor ko'rib bemalol choy ichadigan joyi qilib qo'yilgan va bu buyoq tomonga o'tamiz bu buyoq tomonda jami to'rtta xonamiz bor bu holdan tashqari va sanuzellari bor demak uyimizda uchta сaнuзерimiz bor bu binomizda ham bor bu binomizda ham bor va hovlida ham bor bu yoqda birinchi xonamiz kichik bir bolalar yotoqxonasi qilingan endi o'zinglarga mos ravishda mehmonxonacha qibolsanlar bo'ladi o'zini ichida yotoqxonasi qilingan ko'chaga qaragan oynalari qilib qo'yilgan keyingi xonalarga o'tamiz hurmatli mijozlar bu uyimiz narxini bir yuz to'qson besh ming so'ralmoqda kelishtirib o'tib beradigan joylari bor bu yoqlarda yerni narxini ham yigirma mingdan so'rashayotgan ekan kamida bu yoqda yerni narxini o'zini hisoblasanglar 160 yuz ming chiqyapti endi bu yerga sarflangan pul juda ham ko'p pul ketgan uni hisoblashmayapti lekin bir yuz to'qson beshla start so'rashmoqda kelishtirib o'tib beradigan joylar bor hech kim aytgan narxiga sotmaydi demak bu yoqda yotoqxonasi va bu yoqda o'zini mehmonxonasi bilan qilingan uyimiz to radiatorlar asosida isitiladi bu mana bu chizuqdan buyog'i eski binolar bo'lgan va kurulgen, kurulgen cesa, yani bu yoqlarda yangi binolar va darvozadan kirgandagi chap tomondagi binolar ham yangi qurilgan karantindan keyin qurilgan ekan barchasida to'pli pol radiatorlar qilingan sanuzelimiz mana bu binomizning sanuзелni ko'ryapsizlar vannalari unitazlar rainalar qilib qo'yilgan hurmatli mijozlar hurmatli kanalimiz obunachilari egalarini nomerini pastda qoldiraman telefon qilasizlar narxini joyini kelishib olasizlar joyida betonkadan uncha uzoqda bo'lmagan ikki uch kilometr kirganda bu yog'i aytib o'tilganidek uz bu yog'i alisher navoiy ko'chadan olmozor ko'chadan kirib kelsanglar ham bo'ladi ohin muboyevdan o'tganda mana shu uylarimiz joylashgan juda yam uchta tomondan kelsa bo'lar bo'larekan bu joylarga mahallasi tinch asfalt qilingan kotejniy гоrодокda joylashgan uyimiz judayam chiroyli qilib qurilgan egalariga telefon qilasiz sog' bo'linglar salomat bo'linglar